Azizlar, bugungi jumamizning mavizasi jinoyatlarning asosi haqida suhbatlashamiz. Muhtaram jamoat, Alloh taolo bu dunyoni sinov maydoni qilib qo'ydi. Unda insonning qanday umr kechirishi, ne'matlarni qay yo'lga ishlatishga qarab oxiratdagi manzil makonini aniq qildi. Insoniyat doimiy imtihonda ekanini quyidagi oyat bilib olamiz. Bismillahirrahmanirrahim. Allazi xalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sadaqallahul azim. U sizlarning qaysi biringiz chiroyliroq, savobliroq amal qiluvchi ekanligingizni sinash uchun o'lim va hayotni yaratgan zotdir. U aziz, qudratli va kechirimli zotdir deb Alloh Qur'onda marhamat qiladi. Insonni nima uchun yaratdi Alloh taolo? Nima uchun insonni hayvondan ustun qildi? Hayvondagi narsa bizda ham bor. Uxlaydi, ovqat yeydi, ko'payadi. Insonda ham bor, lekin insonda aql bor. Alloh aytayaptiki, "Allazi xalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Men o'limni yaratdim. Nimaga birinchi o'limni zikr qildi desa, ulamolarimiz aytadiki, otaning sulbidan onaning homilasiga o'tayotgan urug' o'lik bo'ladi. Allazi xalaqal mauta wal hayata. So'ng Alloh taolo uni go'shtga aylantirib, suyakka, hokazo kuni kelganda unga jon beradi. Va yana buni aksi bo'ladi. Yana bir kun inson vafot etadi va hisob kitob maydoni uchun yana Alloh taolo qaytadan tiriltirib oladi. Nima uchun? Liyabluwakum, dunyoga keltirishimdan maqsad, deydi Alloh taolo, liyabluwakum, sizlarni imtihon qilish uchun. Ahsanu amala. Ayyukum ahsanu amala, sizlarni qaysi biringlar chiroyli amal qilasizlar? Go'zal amal qilasizlar. Ayyuhum aktharu amala demayapti, ko'p amal qilasizlar demayapti, chiroyli amal qilasizlar. Ba'zi insonlarning amali ko'p bo'ladi, lekin riyo bo'lib savobi bo'lmaydi. Ba'zilar qisqa amal qiladi, lekin xolis bilan, taqvo bilan, muhabbat bilan qilganligi uchun Alloh taolo uning ajrini ko'paytirib beradi. Dunyoga biz shu uchun kelganmiz azizlar. Boshqa bir oyatda va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun. Men jin bilan insonni ibodat qilish uchun, bandalik qilish uchun yaratdim deydi. Alloh taolo bandalik deb o'zi aytganini qilish, qaytishdan qaytish. Ana shu imtihon bo'ladi.